ham ilgarlashga qanday muvaffaq bo'lmoqda? Ular artilleriya bo'yicha hamon bizdan ustun. Zambaraklari eski, sovet zamonidan qolgan, lekin ko'p. Boz ustiga o'q-dori zaxiralari cheksiz. Bizda 2014 yildan so'ng o'q-dori omborlari birin-ketin sirli ravishda portlaganida Rossiya snaryad g'amladi. Hozir ular Baxmutga rostdan ham tinimsiz snaryad yog'dirishyapti. Bizda g'arb qurollari bor, xususan 3 bolta deb laqab qo'yib olganimiz o'zi yurar to'plar juda zo'r narsa. Haymerslarni esa aytmasak ham bilasiz. Uning 6 o'rniga 12 ta raketa otadigan britancha analogi keldi yaqinda. U ham g'aroyib qurol, biroq bular hali yetarli miqdorda emas, ko'proq kerak. Lekin biz ularni to'xtatyapmiz. Kecha ruslar Pokrovskni olibdi deb vahima ko'tarishganini ko'rdim. Ko'pchilik uni Dnipropetrovsk viloyatidagi muhim logistika kabi bo'lgan Pokrovsk shahri bilan adashtiribdi. Narigi Pokrovsk esa Baxmut bilan Lisichansk orasidagi kichkina posyolka. Ruslar uni egallashdi, ammo bu yog'iga Baxmut yoki Slavyanskni olishga kuchlari yetmaydi, chunki juda ko'p kuchlarini